Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Bano, endi kalitni qaytib ber. Nimaga? Bo'ldi, gapni ko'paytirma. Bo'pti, borlaring. To'g'ri, meni urib ketgan odam oyimga o'xshab qamaladimi? Opa, bizni aldashdimi? Bilmayman. Nega unda kalitni berib kelib qo'yishdi? Sizga chiroyli qilib bugun kartoshka qovurib beraman. Zaharni nonga surtib bersangiz ham yeyoramiz. Umidjonni bir juvon bilan ko'rdim. Ha, ishi bordirdi. Menimcha ish bilan emas. Shu uyni tezroq sotishimiz kerak. Operatsiya qilish zarur. Shunda bemorni hayotini saqlab qolish mumkin. Tez narsalaringni yig'ishtirib, uyni bo'shatib qo'ylaring. Biz qayerga boramiz? Voy, meni nima ishim bor? O'sha maqtagan direktoringning uyiga borib yashalaring. Dada, kechki payt tarz yeb bo'lmaydi. Glukoza ko'p, qand toshiradi. Meva pishganda o'g'lim, to'yib yeyish kerak. Bu immunitet. To'g'ri kiya, lekin sizga ziyon. Ey o'g'lim, doktorligingni ishxonangda bemorlaringga qilasan. Meni xotinim doktor, o'zim doktor. Menga yetadi. Har kuni 24 soat doktor qabulida bo'lish qiyin ekan. Eh dada. Hali bolang yema deydi, hali xotining. Yashasam maylimi, ha? Mayli. Yashang dada, yashang. Shunaqa bo'lsin. Ye, rahmat. Ha? Kim sevib qolding? Qattan bildingiz? Uyga kirmay sevgi haqidagi qo'shiqni eshitib o'tiruvding. Ko'r odam ham buni ko'radi, sezadi. O'g'lim, qo'sh. Dada, siz ham oyimni sevib qo'yganmisiz? Hayye. Bir marta ko'rganman-u. Bo'lajak rafiqam shu bo'ladi deganman. Qana qilib, sir bo'lmasa. Yuragim qattiq urib ketgan. Oyoqlarim qaltiragan. Onang yonimga kelganida hushimdan ketib qolay dedim. mana shuni oti sevgi. Eslasam yuragim orqaga tortadi. Ol. Xo'p, dada, bir gap aytaymi? Ayt, o'g'lim. Qanaqa aytsam ekan, shu menda ham shunaqa bo'ldi. Hayotimizdan chiqib ketdi. Ha, unda shartta uylan, gap tamom. Shunaqa qilaman. Agar siz ruxsat bersangiz. Dabro o'g'lim, ruxsat. Ol o'g'lim. Endi yesam bo'ladi. Immuniteting ko'tariladi. To'ydan keyin foydasi bor. Opa, menga 100 ming bering. Esing joydami, Botir? 100 ming deysanmi? Ha, men ham borib maqtanaman. Menda ham pul bor deyman. Yo'q, bermayman. Bo'pti, 20 ming bering. Lekin qara, hammasini ishlatib qo'yma. Ertaga ham ishlatasan. Xo'p. Ma. Rahmat opa. Katta bo'lsam ishlayman. Keyin sizga mana shu pullarni 100 barobar, 1000 barobar qaytaraman. Katta bo'lganingda esdan chiqib ketadi. Chiqmaydi opa. Sizni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Namuncha telefon qilib tashladingiz. Tinchlikmi? Va alaykum assalom.
Tinchlikmas. Kechadan beri qidiramiz. Ha, nima ishingiz bor edi? Nima yetdi, nima SMS yozyapsiz? Tovba. Ha, bollarni puli qani? Menda turibdi. Bollarni boradigan joyi yo'q. Kecha ijarachi uydan chiqazib haydab yoribdi. Ijara pulini to'lash kerak. Qancha? 7 millionga yaqin. Voy voy, namuncha ko'p. Esi joydami ularni? O'zi kartaga qancha pul tushgan? Shuni bir aniqlab olsak bo'lardi. Arzimagan 3-4 million yig'ildi. Qanaqasiga? Ha, kecha kelganingizda 50 million degandingiz-ku? Opa, kim sizga shuncha pul beradi? Keyin sizni nima ishingiz bor? Kimsiz? Bolalarga hech kim emassiz. Siz pulga umuman aralashmang, xo'pmi? Ey, jin qarcha. Men kimligimni ko'rsatib qo'yaymi? Yetim bolalarning orqasidan pul ishlashga uyalmaysanmi? Ey, menga qara. Birovning haqqi 70 ta joydan teshib chiqmasin. Men o'zim uchun so'rayotganim yo'q. Mana shu yetim bolalarning haqqini so'rayapman, maraz. Odamlar senga emas, shu bolalarga bergan. Nima? Shahar bedarvozami senga? Bularni postingga qo'yib, orqasidan jaraq-jaraq pul ishlayman deb o'ylamading. Men ichki ishlarga qo'ng'iroq qilib ta'zirini beraman. Bering ichki ishlarga. Qo'lingizdan nima keladi? Hammasini qiling. Bu mening shaxsiy profilim. Bildingizmi? Meni kartam. Nima qilsam qilaman, xo'pmi? Kecha ham bitta uyga borib, uy yopsan-a? Qani o'sha uy? Kim sizga ikki xonali uyni shunda beradi, a? Nima? Osmondan tushdi deb o'yladinglarmi? Bu shunchaki reklama edi. Oy, yaramas, bizbet. Shunchalik ham battol bo'lasanmi? Qani yana bir marta mana shu bolalarni oldiga qadamingni bosgin. O'zim oyog'ini urib sindiraman. Qani postingni o'chir. Hozir ko'zimni oldida o'chirasan. O'chirmayman. O'chirasan. Voyaga yetmaganlarni videoga olib tarqatish qonunda xilof. Nima? Bu bolalarning hech kimi yo'q. Yetim. Xohlagan ishimni qilaman deb o'ylamading. Shoshmay tur. Tavba, hiç kim yok? Vay. Bu kimga bo'ldi? Qizlarimi qaysi biriga ekan? Ha, har qalay menga tashab ketishmagandir. Qizlarni bo'yi yetgandan keyin shunaqa ekanda. Eshigini tagida hali gul, hali shokolad.
Hali sharlar paydar bo'lib qolar ekan. Qani, ko'ramiz. Qaysi birini ko'zi chaqnasa, demak bu o'shanga. Uylar ta'mirlangan. Bemalol kirib yashayversanglar bo'ladi. Rahmat, aka. Arzimaydi. Botir qara uylik bo'ldik. Urim. Endi bizda ham uyimiz bor. Rahmat sizlarga. Hurmatli kuzatuvchilarim, mana bolaga uy berishdi. Hammaga rahmat. Qurilish kompaniyasiga ham katta rahmat. Voy bechora, mana u yetimlarga uy berishibdi, qarang qo'shni. Voy baraka topsin, rosa savobga qopdi. Iya. Mana bu kechagi bola bilan qizmi? Qaysi? Kecha shularga yetaklashib, anu direktorikiga kirib ketuvdi-yu? Yo'g'i. Ha? Ha, bu anu maktabda o'qishar ekan. Nargi kvartalda turishadi. Hamma pul yig'ib kartasiga pul tashlashibdi. Voy. Voy, bilasizmi, onasi o'zini osib qo'yibdi-da yaqinda. Voy, yomon bo'pti-a. Mayli, qo'shni. Shularni deb bitta like bosib qo'yaman. Bosib qo'ying, bosib qo'ying. Rekka chiqsin bularniki. Savob bo'ladi. O'zichi hammaga tarqatyapman bu videolarni. Rekka chiqsin. Ha, to'g'ri qipsiz. Shularni ishi yurishsin deyman-de. To'g'ri. Komment ham yozing. Savob talablar ham ko'paysin. Ha, yozaman. Hozir komment yozaman. Alo. Eshitaman. Assalomu alaykum Azim Aliyevich. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bizning maktabimizda o'qiydigan boquvchisi yo'q o'quvchilarni bir bloger qizcha videoga olib tarqatib, xo'sh-xo'sh, ularni orqasidan pul ishlab yuribdi. Iya. Voy, bolalarni aldayapti, ulardan foydalanyapti. Ha, men ham ko'rdim. Onasi o'lgan bo'lmi? Ha. Men rostdan bloger yordam berdi deb o'ylabman. Ha. Biz ham rost deb o'ylagan edik. G'irt yolg'onchi firibgar ekan. Bularga bironta chora bormi? Yo xohlaganini qilib yuradimi? Iya, albatta bor opa. Ariza bering, o'zimiz shug'ullanamiz. Agar iloji bo'lsa, maktabga o'zingiz keling, bolalarni o'zi ham ko'rsatma berishadi. O'sha yolg'onchi bloger yonimda o'tiribdi. Bo'ldi, xo'p opa. Boryapmiz. Eshitdingmi? Hozir yetib kelishadi. Bittama bitta javob berasan. Ey. Umrim davomida senga o'xshagan mashinaliklarning ko'pini ko'rganman. Sendaqalarning ta'zirini berishgan. Xudoga shukr, aqlimiz yetadi. Bo'pti opa, qarang, siz bilan kelishamiz. 10 million beraman. Bo'lmagan gap. Hammasini berasan. Tiyin-tiyinigacha. Bolalarning haqqini qoqib olaman. Tushunding? Bankdan borib, kim nech pul o'tkazganini hammasini ro'yxatini olib kelaman. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Opa, sizga gul kepti. Nega menga bo'ladi? Balki sengadir. Aniq Sardordan. Balki Erizdandir. Yo'q, hozir u gul jo'natadigan ahvolda emas. Unda Mr. Darsingdan. Ismi nima edi? Saidmidi? Nima edi? Ismi opa, nima edi? Ki...
Kimdan ekan? Qani? Bir boshidan gapiringlarchi qisposhalar. Aytganinglarni faqat bittasinigina taniyman. U ham bo'lsa Odil degan xotin bo'z. Qolganlari kim? Buva, gapimizni eshitib turibmi deysiz? Ha? Ko'rmay qolmiz. Ko'rmaysizlar-da. Ikkaling ham ikki ko'zing gulda. Bu jon, yaxshi dam oldingizmi? Gapni aylantirma. Qaysi birini yigiting gul tashab ketdi? Kutyapman. Buvijon, biz xazlashamiz har doim. To'g'rimi demayman? Ha, shunaqa qaraya. Buvim qarib qolgan deyapsizlarmi? Qora mashinada kelgan chiroyli yigitni ko'rdim. Meni ko'rib qochib qoldi. Kim yigiti? Albatta meniki emas. Sot. Buvi, u bolani rostdan tanimaymiz. Mr. X u. O'zingiz bilasiz-ku, buvi, qizlarning uxajori ko'p bo'ladi. Agar yana biror nimani boshlasanglar, mendan ko'rasizlar. Jim yuringlar, xo'pmi? Onanglar sizlarni menga tashlab ketgan. Tushundingmi, Diyora? Buvijon, xavotir olmang. Jim yuramiz. Shunda bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, xola, ketyapsizmi? Ha, endi safar qaridi. Baraka topkur. Meni qizim Turkiyadan shifoxona topibdi. Analizlarimni o'sha yerga jo'natibdi. U yerdagi shifokorlar 70% garantiya beribdi. Qarang. Yaxshi, yaxshi. O'g'lim kelib olib ketadi. Bugun uchasizlarmi? Ha, yo. Hali uyimizga borishimiz kerak. Uyimizni sotishimiz kerak. Pulni to'plab, ana undan keyin boramiz. Xola, qizingizga mana deysiz. Qarang, siz uchun Turkiyadan klinika topibdi. Ha. U yerdagi mutaxassislarni juda yaxshi taniyman. Ular bilan men chet elda birga o'qiganman. Ha. Yaxshi mutaxassislar. Ha, ha, shunaqa ekan. Aytdim-ku. U xorij institutida o'qiydi. U bir pasta til topadi. U shunaqa chaqon qiz. Shunaqa. Juda yaxshi xola. Tayyormisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Keldingmi? Ke, ke bolam. Salom. Yaxshimisiz? Ha, xola. Bo'lmasa kelganingizda ko'rikdan o'tgani keling. Xo'p bo'ladi. Hammasi uchun rahmat. Sog'ayib keting. Xo'p. Mayli, o'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p. Oyi. Ana. Bering. Bering. Ana. Ketdik. Yura qol. Yaxshi bola bo'lib o'ynagan, xo'p? Qani bo'lib qoldinglarmi? Ey, maladiz. Tayyor bo'ldik. Bo'ldi. Bolani bog'chaga o'zim tashiyman. Boshqa ishimiz yo'q-a? Yo'q, bugun boshqa ishimiz yo'q. Qani, ketdik. Xayr, bola jonim. Ketdik. Sayora. Qalaysan, o'rta? Qalaysan? Charchab qolmadinglarmi? Yo'q. Uzr, tura olmayapman. Bola xalaqit beradi. Qalaysan o'zing? Bo'ladi. Kim bilan yozishyapsan? Ha, erim bilan. A. O'zingda nima gap? Nimaga kayfiyating yo'q doim? So'rama.
Hamma narsa ostun-ustun bo'lib ketdi. Ha, bo'pti, men suv ichib kelay. To'xta. Tushunmadim. Sen hozir shpionlik qilyapsanmi? Qattalligimni etib turibsanmi? Yo'q. Men aybim yo'q. O'zingizlar kelishib olinglar. Ketdim. Nega meni darrov topib olasiz desam? Shpionlar bor ekan-da atrofimda. Ziyora, u bizni baxtli bo'lishimizni xoladi, xolos. Men esa yo'q. Sardor aka, tushuning. Meni o'z holimga qo'ying, iltimos. Ziyora, sensiz rosa qiynaldim. Endi seni topdim deganda ketib qolmagan. Bir pas gapimni eshitgin, iltimos. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qo'ng'iroq sochli Diyorani taniysizmi? Yo'q, tanimayman. Mayli. A, kechirasiz. Shu yerda 4-kursda o'qiydigan sochlari qo'ng'iroq. Diyoran taniysizmi? Taniyman, nima edi? Menga kerak edi. Qayerdan topsa bo'ladi? Qattan taniysiz uni? Taniyman. Sizga hammasini aytishim shart emas-ku. Men uni yaqin o'rtog'iman. Aytsiz, balki top berarman. Kecha ko'chada uchratib qoldim. Yo'q. Maqtu. Diyora ko'chadagi yigitlar bilan gaplashmaydi. Aytasmi qayerdaligini, yo o'zim topa olayman? Diyora ketgan, bu yerda yo'q. O'zim topa olaman baribir. Diyora, men uchun keng iltimos. Sardor aka, to'g'ri, men sizni bir vaqtlar yoqtirgandim. Lekin hozir tuyg'ularim o'lgan sizga. O'zgargan, tushuning. Uni ustiga men boshqasining xotiniman, tushundingizmi? Ajrashding-ku. Lekin Odil aka menga hali ham taloq bermagan. Istaysanmi o'zim u bilan gaplashib ko'raman? Bo'ldi, qiling. O'zimni hayotimni o'zim hal qilaman. Sizga sovuganman, nima tushunmaysiz? Mayli. Diyora, hech bo'lmasa telefonlarimga javob bergin, iltimos. Sardor aka, men o'yinchoq emasman sizlarga. Xohlagan odam qo'liga olib o'ynaydigan. Meni ham qalbim bor. Men ham his qila olaman. Bo'ldi, qiling endi, iltimos. Sardor aka, tushunyapsizmi? Eshityapsizmi o'zi meni? Ha, deb menga gapiravermang, yo'limdan chiqavermang. O'zi to'yimdan oldin bitta xato qildingiz. Meni hayotimda nima qilib tashladingiz? Keyin Majidani yetaklab keldingiz. Agar siz Majidani yetaklab kelmaganingizda meni bolam tirik bo'lardi. Borgan sari sizdan nafratlanib ketyapman. Sovib bo'ldim ham. Tushundim. Anchagina sovibsan. Ha, sovib bo'ldim sizdan. Odam shunchalik ham tupoy bo'ladimi? Thank you.
Diora. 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 Meni chaqiryapsizmi? Hmm? Shuncha chaqirdim, ko'rmaganligi o'tib ketishingiz qarang. Shunaqa kichkina bo'lamanmi? Ko'rinmaydigan. Xayol bilan o'tib ketman. Tinchlikmi? Tinchlik. Sizni qidirib kelgandim. Meni vaqtim yo'q. Darsga kirishim kerak. Uzr, shoshyapdim, keyinroq gaplashamiz. Hmm. Qani keling. Voy. Obbo. Nima bu ahvol? Yig'shirib qo'ysa bo'lmaydimi? Yo ataylab yoyib tashlaganmi anu jodigar? Shunaq qilgan oyo. Ey. Oyo, xafa bo'lmang. Voy. O'zi shunaqa ekanda u. Xafa bo'lib o'libmanmi? O'zi jonim qil ustida turibdi. Shu arzimagan narsaga xafa bo'lamanmi, a bolam? Hayotdan xafa bo'lib, shu kasalni orttirib oldim. Oldiniga rahmatli otang qonimni ichdi, keyin opa-singillari. Endi yaxshi yashayman, rohat ko'raman deganimda, mana bu sinov boshimga kelib turibdi. Madina! Tinchlikmi? Nimaga baqir? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon, yaxshimisiz? Nima bu ahvol? Qanaqa odamsan sen? Yig'ishtirib qo'ysang bo'lmaydimi? Yo nima, ataylab qilyapsanmi? Hay kelin poshsho, mana bu uylarni yig'ishtirib qo'ysangiz bo'lardi-yu. Bo'ldi oyjon, xafa bo'lmang, yig'ishtirib qo'yaman. Xafa bo'lib o'libmanmi? O'zim yig'ishtiraman. Kerak emas. Mayli, o'zingiz bilasizda. Hozir manikyurga borishim kerak edi, yozdirib qo'yganman. Kelganimdan keyin o'zim tozalab qo'yaman, oyijon. Bolani qoldirib ketaman. O'g'lingiz Odil aka qarab turarsiz. Qanaqa manikyur? Ey, inson, biz ertaga uchib ketamiz. Bir soatda qaytaman. Yozdirib qo'yganman, nima qilay? Oyijon, ayting. Qo'y bolam. Qo'y baqirma. Ketursin. Oye, bu ataylab qilyapti. Rahmat oyijon. Kirichkariga. O'zim yig'ishtirib olaman. Sizlar menga yordamlashib olasizlar. Ha, oye. Qani? Ke bolam. Ke o'lim, yordamlash. Men beshtoni senikimi? Bu ishtoningni olasan, unda chiroyli qilib taxlisan. Ana undagi shkopingga qo'yib qo'yasan, tushunarlimi? Ma. Qani? Kartadagi hisobni menga ko'rsatchi. Opa, mana ko'ring. Ichida o'zimni ham pullarim bor, mana. Seni qaysi gapingga ishonay? Ko'zimga chaqchayib turib, yolg'on gapiryapsan? Yoshkina qizi, uyalmaysanmi? Ey, menga qara. Mincha pishib ketgansan. Opa, keling, militsiyani aralashtirmaylik. O'zimiz hal qilamiz, xo'pmi? Qo'lingizdan kelganini qiling, dedi shekilli. Endi muomala qilgim kelyapti-da. Endimi? Opa, keling, gapni cho'zmaylik, o'zimiz hal qilaylik. Ana uy nima bo'ldi? U rostdan reklama edi. Men o'zim borib, surishtirib ko'raman. Ishqilib, umri rostmidi? Bechara onaxon aeroportda qolib ketmasin yana. Menga qarab qarg'ishga qolib o'lib ketasan. Umra rost, ketishdi-ku. Gap bunday. Pulni stolimga olib kelib qo'yasan, keyin militsiyani
admin qilamiz. Bo'lmasam, bugunoq ustingdan ariza yozaman. Qolgan postlaringni qamoqxonada o'tirib olasan. Tushundingmi? Tushundim. Hozir pullarni yechib, olib kelaman. Tezlash. Xo'p. Voy kichkina aferist. Ko'rsatib qo'yaman senga. Xalqni aldashi. Yetimlarning haqqini yeyishni. Pishiq. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling. Voy, sohiba. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldingiz. O'zing yaxshimisan? Sog'ollaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Tinchmisan? Ha, Xudoga shukr. Ke. Uylarni tozalayotdim. Qarasam hamma yo iproz bo'lib ketibdi. Mazam yo'q. Uyim botib ketganiga chidolmasdan tozalab yuribman. Kasalxonaga yotib qopsan, bora olmadim ham. Saraton. 4-chi bosqich emish. Voy, ozgina qopdi-da, qutilar ekanman-da sendan. A sen ketsang, kim bilan g'ibatlashaman, o'rtoqjon? Hazilin qurib ketsin. Sen meni o'ladi deb o'ylayapsanmi? Bekorlarni beshtasini yeyapsan, bildingmi? Jahursan bo'lmaga o'lib qolar ekan o'rtoqim deb. Men hali ko'p yashayman, bildingmi? Nafasingni shamol olsin, ha? Voy. Turkiyaga ketyapmiz. Davolangani. Voy, yaxshi-ku. Men hazil deb o'ylabman. Rostanmi? Voy, iloyim tuzalib ketgin. Tuzalaman, Xudo xolasa, bildingmi? Faqat mana bu qalbingni tozalab gapirgin, xo'pmi? Iching toza bo'lish kerak. Hay, endi bo'ldi, o'rtoq. Ha deb chaqaverma. Chaqani chiqqanmisan? To'g'ri gapirgin, de, hazillashaverasan, hazilingni o'ziga chidaman bo'lmaydi. Kasalga ham o'xshamaysan. Uf. Xudoga shukr, hali kuchim ko'p. Xudo xolasa, kasalimni yengaman. Iloyim, o'rtoqjon. Menga mana shu shang'illab turishlaring yoqadi-da, zerikmayman. O'zimga ham yoqadi, o'rtoq. Sen bilan g'ibatlashish. Diyora qizim baraka topsin. Turkiyadan klinikani o'sha qizim topib berdi, bildingmi? Bo'lmasa o'lib ketishim aniq edi. Ana bo'lmasa. Ana o'sha yomon kelining kuningga yarabdi-da, a? Hay, endi Diyorani qizim deb qopsanmi? Yaxshi kelin. Qiz bo'lar ekan. Bilib qo'y. Endi bu yog'iga uni qizim deyman. Voy. Voy. Nima tirjayapsan? Nima kulasan? Shuncha urushganingdan keyin endi qizim desang, bir g'alati tuyulyapti-da qulog'imga, o'rtoq. Ye, qorma. Voy, dadasi. Bozorlik qilib keldingizmi? Ha, bozorlik qildim. Uyga emas. Bugun Safiyani ko'rgani boramiz. Birga boramiz-a? Men bormayman. Borasan. O'zi ham ishni boshlagan sensan-u. Qornimni qapaytirib borishim uyat-ku. Hech narsa qilmaydi. Ular ham ayol. Tushunishadi. Mayli. Nima avvali? Safiyani kiyimlarini olaymi? Yo'q. Balki Safiyani o'zini olib kelarmiz. O'zimiz qadaymiz. Olib kelishga olib kelamiz-u. Yana nimadir bo'lsa, men aybdor bo'lamanmi? Safiya meni qizim. Qanaqa buvisiga berib qo'yaman? Xavotir olmang. O'zim sizga shiringina qiz tug'ib beraman. Hozircha shu boriga qarab turaylik. Xo'p.
O'rtoq, ikki kunda o'zgarib keldingmi? Men seni nimagadir taniy olmayapman. O'zgarib ketibmanmi? Ha. Yaxshi ham shu kelinim o'qigan ekan. Til biladi, ish biladi. Qara, bir pasta hal qildi qo'ydi. Hech qayerga chiqmasdan, yugurmasdan. Nom-nom-nom qilib kompyuterda ishni bitirdi. Yo'g'i. Ha? Bekordan bekorga o'qimishli ekan, deshmas ekan-da. Men ahmoq, endi tushundim. Bilasanmi? Rasa janjal qilganman, o'qishga bormaysiz deb. Voy. Kontraktini to'lamayman deganman. Mana. O'zimni kunimga endi o'zi yarayapti. Ha, sohiba, o'qimishli qiz boshqachada. Har doim senga havasim kelgan edi. Lekin senga ayta olmaganman. Sendan qo'rqardim-da. Nega aytmaysan? Aytyapman-ku, qo'rqaman deb, urushib berasan. Qo'rqma, endi urushmayman. Qani endi seni keliningga o'xshab, meni ham kelinim farosatli bo'lsa edi. Ilmli bo'lsa, soat 11 gacha uxlaydi, uyg'onmaydi ham. Rasa xudo o'rgan ekan-da keliningni. Ha. Bey. Peshingacha uxlaydimi hali ham? Meni qo'limga tushsinida odam qilib qo'yardim. Toba. Lekin o'zing bo'shsan-da, lattasan. Shu bir kun chiqib, meni kelinimga qaynonalik qilib bergin. Zora kelinim o'zgarib qolsa. Qo'y. O'zim endi odam bo'ldim. Endi tushundim. O'zi hech qachon kelinlarga azor berish kerak emas ekan. Bar bir kuning ana shu kelinga qolar ekan. To'g'ri. Bo'ldimi? Darsingiz tugadimi? Darsim tugadi. Siz hali ham turibsizmi? Ketdingiz deb o'ylabman. Yo'q. Men fikrimdan qaytadigan yigit emasman. Qaysarman deng. Shunaqa. Xo'p. Shuncha kutganingizga yarasha, nima demoqchi edingiz? Eshitaman sizni. Shu psixologiyani, onkologiyaga bo'lgan ta'sirini tushuntirib bermoqchi edim. Ha, qanaqa ta'siri bor ekan? Bilasizmi? Onkologiya o'zi asabdan, stressdan boshlanadi. Demak, hammasining tagida psixologik buzilish yotadi. Eridan qattiq xafa yoki turmush o'rtog'i xiyonat qilgan ayolda bachadon saraton uchraydi. Yaqinlaridan xafa ayolda esa ko'krak saraton uchraydi. Har bir kasallikni o'rgansangiz, bu psixologik travma bo'ladi. Jigar saratonidachi? Unga ham travma sababmi? Albatta. O'rto. Men hayotimni bilasan-u. Qancha qiynalganman. Avvaliga erim o'ldi. O'lgunicha rasa meni qiynardi. Bir umr tutkalagan. Hayotimda hech bir yaxshi gap eshitmaganman. Shu bir umr meni shunaqa qilib ezib yashaganda. U o'lgandan keyin opa singillari kelib boshlagan. Uydan chiqazib yubormaguncha nimalar qilishmadi meni. Beti qursin o'shalarni hammasini. Oxiri uying boshingda qolsin deb o'zim chiqib ketdim mardlarcha. Bilding? Necha yil ijarada yashadim-a? Bilasanmi? Meni mana shunaqa bo'lib qolishimga atrofimdagi odamlar aybdor. O'zlari meni mehrsiz qilib qo'yishgan. Bolam bilan qancha sarson bo'lganman, bilasanmi? Hech kim menga yordam bermagan. Sohiba, hayotda hamma ham qiynaladi. Faqat sen emas qiynalgan. O'sha
qiynalgan ayollarni. Dalda berib turadigan eri bo'lgan, bilding? Meni erim bo'lmasa ham, o'zim bu kuchimga ishonganman, bilding? O'zim kuchli bo'laman deb o'zimga o'zim va'da berganman. To'g'ri. Itni tepkilayversa qopag'on bo'larkan, bilding? Men ham tepki yeyib, qopag'onga aylanganman. Keyin bilib-bilmay shu kelinimdan alamimni oldim. Noto'g'ri qilgan ekanman. To'g'ri. Urishsam, mazza qildim deb o'ylar ekanman. Yayradim deb o'ylar ekanman. Xuddi o'zimni hokimdek his qildim. Afsus. Bu shaytonni vasvasasi ekan. Bilding? Mayli. Vaqtida aybingni tushunibsan-ku. Lekin kechdi. Diyora Odil bilan ajrashib bo'ldi. Xudoyim, nega ajrashtirding? Otasi qo'ymadi. Qizini olib ketib qoldi. Issiz. Bunaqa kelindi endi qayerdan topasan? Shunday tilla kelindi ya. Shuning uchun ichimni o'zim yapman, bilding? O'zimdan o'tganini o'zim bilyapman. Yig'lama. Bo'ldi. Xudoyim. Mayli, o'zingni bosib o'r, o'rtoqjon. Hammasi balkim yaxshi bo'lib ketadi. Men hayronman. Nahotki har bir kasallik ruhiyatga bog'liq bo'lsa. Buni fan isbotlagan. O'zini fikrini bildira olmaydigan. Hammasini ichiga yutadiganlarda doim tomoq og'riydi. Bunga nima deysiz? Onamda shunaqa. Doim buvimga aytadigan gaplarni ichlariga yutadilar. Shunga tomoqlari og'riydi. Ana, bunaqa misollarni ko'p keltirish mumkin. Sog'lom bo'lish uchun ruhiyatni sozlash kerak. Hayotdan rozi bo'lib, shukr qilib, har bir soniyadan zavqlanib yashash kerak. Qoyil. Bo'sh vaqtingizda nimalar ko'rasiz? Andisha va g'urur asari eng yaxshi ko'rgan asarim. Kira Knightley o'ynagan kinosi yoqadi. Qayta ko'raman. Oho, yaxshi kino. Yaxshi asar. Sinim bo'lsa koreys dramalarining shaydosi. To'g'ri, o'zi o'smirligida hamma BTSga qiziqadi. Bir paytlar men ham sochimni shunaqa rangga bo'yaganman. BTS muxlisi bo'lganman. Rostan. Shunaqa. Rostan. Bilasizmi? O'sha payt shunaqa bo'ynimga zanjirlar taqib, koreys bolalardek yurgim kelardi. O'tib ketdi hammasi. Hozir sinim shunaqa. Xullas shunaqa. Rostdan avval men ham qiziqqanman. Bu anu doktormi? Ha, o'sha. Bir pasta ilakishtirib oldingmi? Dadang ishdala. Har kuni bir o'zim o'tiribman. Chunki seni olib ketmoqchimiz. Sizni bugun sovchilikka olib bormoqchiman. Ha, bo'ldi o'g'lim. Tayyor bo'lib turaman. Yaxshi keldingizmi, bolam? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Ishlayapsizmi, oyi? Ha, ishlayapman. Boshga tushgandan keyin shunaqa bo'lar ekanda. Buvijon, men sizning xonadoningizga sovchi bo'lib keldim. Bu Diyora qizim yaqinda turmushidan ajragan. Hurmatli tomoshabinlar, sevimli serialingizni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishingiz hamda qo'ng'iroqcha belgisini yoqib qo'yishingiz mumkin. Eng sevimli telekanalingizda. Marhamat, tomosha qiling.